Assalomu alaykum, foydali mazkur ishqibozlari hammalarni tarjonlar sog'inchlar bilan biz sizlar charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa mana biz hozir Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Qapchig'i shaharchasiga yetib kelganmiz. Bu yerda o'zimizda Yevropena lomboz ishlarini qilib beryapmiz. Pasta apparatimiz, bolalarimiz mana chiroyli qilib apparatlarimizni loylarda tayyorlashgan. 20 metrga 6 metr ob'yemimizni mana egalariga juda chiroyli qilib bitirish arafasida topshirish harakatidamiz. Tepalarini mana ko'rib turganlaringdek, eng avvalo kachistvaga va baquvvatligiga e'tibor bergan holatda juda chiroyli qilib quyib o'z omonatlarini egalariga topshiryapmiz. Xudo xolasa mana ustakalarimiz ko'z tegmasin, qo'llari dard ko'rmasin, mana shu biznesni yo'lga qo'yishibdi. Sizlarga misol mana shunaqa lomboz xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol ekranda ko'rinib turgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ustaka, qalay ishlar? Sezonlar yaxshimi? Xudoga shukr, mana hayitdan ikkinchi kuni ishlar boshlab oldik. Ha, yaxshi. Qolgan ma'lumotlar o'zingiz beraverasiz, men gapirgan vaqtim yo'q. Xudo xolasa mana bu ustakamiz mana chiroyli qilib quyib, qalinligini 5 sm dan 7 sm, 10 sm gacha tepalarini mana shunaqa qilib chiroyli qilib tekizlagan holatda pravilalarda juda chiroyli qilib omonatlarini o'zi joylariga chiroyli qilib yetkazib berishadi. Xudo xohlasa mana ustakalarimiz har xizmatidan xudo xolasa charchashgan yo'q, juda chiroyli qilib bitirib berishyapti. Qo'llari dard ko'rmasin. Sizlarga ham mana shunaqa pena lomboz, Yevropena lomboz ishlari kerak bo'lsa, bemalol ekranda ko'rinib turgan nomerlarga aloqaga chiqsalaring, ishlarini juda cho'tki qilib, chiroyli qilib bitirib beramiz. Bu Yevropena lombozimiz afzalli taraflari qishda issiqgina, yozda muzdekkina bo'ladi. Issiq sovuqni nihoyatda saqlaydi. Keyin betonlarimizga, to'sinlarimizga nagruzka tushishlarini oldini oladi. Buni bitta paqirdagi, satildagi to'lasi 3 kilo, 4 kilo chiqadigan bo'lsa, loyimiz bo'lsa 10 kilo, 12 kilo chiqadi. Endi hammani fikri har xil, didi har xil. Xudo xohlasa zamon tobora yangilanib boryapti. Xudo xohlasa mana kimgadir loy suvoq yoqadi, kimgadir mana shunaqa Yevropena lomboz yoqadi. Qaysi biridan kerak bo'lsa zakaz qilaverasizlar. Xudo xohlasa imkon qadar Yevropena lomboz yoki pena lombozlarini hammasini juda chiroyli qilib ishlarini bitirib berishadi ustakalarimiz. Quyishlariga bir baho berib qo'yasizlar albatta. Murojaat uchun telefon raqamlarini pastga qo'yib ketamiz. Mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarimiz xudo xolasa kasbiga o'ta qattiq e'tibor bergan holatda bitirib beramiz. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Yangiliklar xudo xolasa oldindan.